Aziz obunachilar, qo'chqorimizni qo'llari buzilishini ko'rsatib o'tyapmiz. Yegan insonlarga manfaatli bo'ladi. Şimdi ustozlarim bo'ladi. Baho berish sizlarda Mesli deymiz, mana shu Mesli qo'chqorni ikkiga bo'lingan variant qo'li. Bular ham butun holati. Kimga shunaqa go'shtlar kerak bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiramiz. O'zi qo'chqorning go'shtlari buni. E'tibor bersanglar o'zi bilinib turadi.